İçki İşler Vazirligi tizimlarida o'tkazilayotgan ma'naviyat oyligi doirasida joylarda turli ma'rifiy uchrashuvlar, anjumanlar tashkil qilinyapti. Andijonda bo'lib o'tgan organ xodimlari ma'naviy tafakkurni yuksaltirishga qaratilgan tadbirlar xususida hozirgi lavhamizda tanishing. Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat olib borayotgan yosh xodimlar o'rtasida kitobxonlik madaniyatini yanada oshirish maqsadida bir qator tadbirlar o'tkazilyapti. Xususan ma'naviyat oyligi doirasida Andijon shahrida joylashgan Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi axborot kutubxona markaziga bir guruh yosh xodimlarning sayohati tashkil etildi. Tizim vakillari respublika miqyosida o'tkazilayotgan kitobxonlik haftaligi doirasida mazkur kutubxonada tashkil etilgan ma'naviy ma'rifiy tadbirda ham faol ishtirok etishdi. Kitob muvaffaqiyati va saodat eshigining kaliti, ilm izlash, kitob, gazeta va jurnallarni mutolaa qilish kishining dunyoqarashini kengaytiradi, ma'naviyatini yuksaltiradi. Ishtirokchilarga kutubxona mutaxassislari tomonidan atroflicha ma'lumotlar berildi. Shundan so'ng xodimlar Ziyo maskandagi ilmiy, badiiy, publitsistik asarlar maqola o'qishga ham vaqt ajratishdi. Eng muhimi barcha xodimlar kitobga oshno bo'lish, zarur bilim va ko'nikmalarni oshirish uchun kutubxonaga a'zo bo'ldilar. İçki işler organları xodimlarning ma'naviy tafakkurini yuksaltirish, tariximiz, milliy qadriyatlarimizga hurmat, hamda ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda teatrning ahamiyati katta. Xodimlar e'tiboriga Andijon viloyati musiqali drama teatrining ijodiy jamoasi tomonidan sahnalashtirilgan Mardikorlar nomli spektakl namoyish etildi. Ushbu spektakl tizim vakillarining ma'naviy va intellektual salohiyatini yuksaltirish, estetik tarbiyasini kuchaytirish, ularning madaniyat va san'atga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirishga qaratilgan bilan yanada ahamiyatlidir. Haqiqatda teatr bu ibratxona, ya'ni ko'zgu. Inson ko'zguga qarab turib, sahnada ko'rganlaridan tegishli xulosa chiqarsa, o'zining xatolarini tuzatish imkoniga ega bo'ladi. Namoyish etilgan spektakl bizni halol, vijdonan va o'z vazifalarimizni sidqidildan bajarishimizga o'zining muayyan bir salmoqli hissasini qo'sha oldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Ma'naviyat oyligi doirasida ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida o'tkazilayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar davom etayapti.